Xabaringiz bor, tadbirkorlik bilan shug'ullanish istagidagi yoshlar uchun butun mamlakatimiz bo'ylab muvaffaqiyat sirlari mavzusida biznes treninglar o'tkazilmoqda. Navbatdagi manzil Urganch shahri bo'ldi. Tafsilotlar muxbirimiz lavhasida. Yoshlar kelajagimiz jamg'armasi tomonidan aksariyat yosh tadbirkorlarning faoliyati o'rganilganda ularda biznesni yuritishda qator muammolar mavjudligi ta'kidlanadi. Xorazmda o'tkazilgan biznes trening yoshlar uchun juda qiziqarli bo'ldi. O'z biznesini yo'lga qo'yishni chin dildan istayotgan va yuragida o'ti bor yigit-qizlarni maqsadlari yo'lida yanada ko'proq o'qish va mehnat qilishga ham undadi. Treningda ishtirok qilib, o'zimdagi sotuv jarayonidagi e'tibor berilmagan muammolarga yechim topish orqali bilim olyapman va yechim topdim. Bu yerda hozir sotuvda effektiv sotish, samarali sotishni qanday tashkil qilish kerak va samarali sotish davomida nimalarga e'tibor berish kerak va uning ichidagi eng muhim qadamlari qaysi biri sotishga undaydigan. Shuni tushundim va shu bilan birgalikda mijozni sotuvga undashda rozi qilish asosiy muhimi va uni rozi qilish uchun nima qadamlar qilish kerak. Mana shu muammolarga yechim topdim. Biznes trening davomida yoshlar qator savollariga ham javob olishdi. Shuningdek, tadbir orqali biznes borasida turli xulosalarga kelishga ham imkon yaratildi. Salomat Rajabova, Qamarbek Abdullayev, Xorazm, yoshlar.